Imperiyadagi muammolar tufayli Sulton Alp Arslan poytaxt Isfahonga qaytishga majbur bo'ldi. Bu paytga kelib uning otliqlari Niksar va Antakiya shaharlarini talashmoqda edi. Saljuqiy qo'shinlari birin-ketin Vizantiya shaharlarini kulini ko'kka sovurib talayotganidan g'azablangan Vizantiya imperatori Diojen II asosan piyoda va otliqlardan tashkil topgan 5000 ga yaqin qo'shinni avval Niksarga, so'ng Antakiya tarafga boshladi. Niksardagi Saljuqiy otliq qo'shinlari bundan xabardor bo'lib, o'zlarining qarorgohlariga eson-omon yetib olishdi. Ammo afsuski, Afshinbey bundan bexabar edi. Antakiyaga kelyapman. Dangalakos qaladami? Oltinlarni men saqlayman. Qal'ani Afshinbeyga berib qo'ymayman. Oltinlarni men saqlayman. Qal'ani Afshinbeyga berib qo'ymayman. Beyim, Diojen bu yerga o'z qo'shin bilan yaqinlashmoqda. Ketishimiz lozim. Eyvoh, bu yerga bekorga kelib ketarkanmiz-da. Tashvishlamang, o'zingizni bosing. Ey, Dangalakos, Buyuring. ish qilib chiqmayotganingizni sababi jangga tayyorgarlikdanmi? Ha, 1-2 kun qal'ada jang qilib bera olamiz. Unday bo'lsa, qara Dangalakos, senga taklifim bor. Qal'adagi barcha zebu ziynatlarni bizga ber. Qal'aga kirmasdan, bir-birimizni qornimizni to'kmasdan ketaylik. Rostdanmi? Otinglar. Qal'ada nima bo'lsa otinglar. Ey Dangalakos, buyuk bir nomingiz bor. Tuhfalaring evaziga mayli qal'aga omonlik berdi. Eshityapsizmi? Aytgancha, Diojenga ham salom yo'lla. Unga ham syurprizim bor. Agar yetib kelsa, shu tangani unga sovg'a sifatida berib qo'yarsan. Bu tangaga o'sha Diojendan ko'ra men loyiqroqman. Antakiya qalasini jangsiz egallagan Afshinbey o'z qo'shini bilan Ozarbayjonga safar charchog'ini chiqarishga ketishdi. Bu paytga kelib esa Diojen o'z qo'shini bilan Antakiyaga yetib kelgandi. Xush kelibsiz, Hazrat oliylari. Bu nima ahvol? Hech narsa bo'lgani yo'q, Hazrat oliylari. Aksincha ko'p joy ochilib, toza havo kiryapti. Afshinbey qayerda? U ham shu yerda edi. Xiyla qilgan deb orqasiga o'girilib ketdi ahmoq. Ichki kiyimingizgacha olib ketibdi-ku. Men esa kabutar jo'natib o'tiribman. Qamalda bo'lsa ham qal'ani saqlab turing, yo'ldaman kelyapman deb. Antakiyadagi g'alabasidan so'ng ham Afshinbey bir necha marotaba Anatoliyaning naq markazida joylashgan shaharlarga hujum uyushtirdi va deyarli barcha Vizantiya qalalarini egallab, shukrki eson-omon ortga qaytdi. Salomlar bo'lsin senga, hurmatli imperator. Salom Afshinbey. Afshinbey, choping, qo'lang, ushlang. Hazrati oliylari odamlar uni radar bilan ham ushlay olmaydi. Uni ustiga juda toliqdik. Ortiq yura olmayman. Bunday kichik qo'shin bilan Afshinbeyni yenga olmasligini tushungan Diojen poytaxtga ko'proq qo'shin olib qaytish uchun yo'l oldi. Imperiyadagi muammolar tufayli Sulton Alp Arslan poytaxt Isfahonga qaytishga majbur